Do'stlar, Stuttgart, Frankfurt degan shaharlar bor Germaniyada. O'shalarni atrofidagi bir joyga kelib to'xtaganman. Endi nima desam bo'ladi? Zapravkada bugun 3 may 2025-yil Germaniyada xullas. Mana shunaqa joy, mana o'rmonzor, hech kim yo'q. Mana mayda chuyda qilish uchun ketyapman. Birinchi hafta endi bugun ish boshlanishimni semestrda, endi semestr deymizda. Qaranglar, xuddi bir odam teginmaganga o'xshaydi bu o'rmonlar. Ibtidoiy jamoa deymizmi? Shunaqa положенияsi. Hech kim teginmagan daraxtlarga. Yerlarga ham hech kim yurmaganga o'xshaydi-da. Qoyila o'rmonzor. Stuttgart, Frankfurt degan shaharlarning yonida. Shunaqa joy joylashgan. Magazinga qarab ketyapman.